Sog'inib ketdim. Bolam, dadang qanilar? Dadam shamollab qoldilar. Kasalxonadalar. Sen kim bilan kelding? Adamning shofyori bilan keldim. Buvingchi? Yaxshimilar? Singling qani? Qizingizni metrikasini topolmadik. Uyda qoldi u. Buvimni oyoqlari og'rib yurolmadilar. Men o'zim keldim. Oyi, ozib ketibsiz. Men sizga kolbasa, meva, qazi olib keldim. Dadang bozor qilib berdilarmi? Ha, oyi. Dadam bozor qilib berdilar. Iltimos, hech kimni so'ramang. Men borman-ku. Sizni sog'inib ketdim, oyi. Men ham sizlarni juda ham sog'inib ketdim. Yaqinda chiqaman. Qachon chiqasiz, oyi? Ozgina qoldi. Baholaring nechi? Nechiga o'qiyapsan? 5ga, oyi. Men sizga va'da bergandim-ku. Aqlli bolam o'zimni. Buvingni sog'indim. Mohinurni ham sog'indim. Bo'tta qiyinmi, oyi? Urushmaydimi? Yo'q. Faqat sizlarni sog'inaman. Biza ham kelib yashasak bo'lmaydimi? Unaqa dema. Bo'lmaydi. Oyi, bilasizmi, men sizni juda ham sog'indim. Tushlarimda ham ko'rib chiqaman. Jonim. Katta bola bo'lib qolsan. Seni qanaqa qilib kirgizishdi yolg'iz? Men chiroyliman-u. Men mana bunaqa qildim-da. Keyin kirgizishdi. Oyi, men sizni yaxshi ko'raman. Agar uyga siz kelsangiz boru, men sizga umuman ish qildirmayman. Oyi, jonim o'zimmi? Vaqt bo'ldi, Kamron, chiqa qol.